Bu yılki Atalar bayramida Türkiye qatorliq davlatlardagi Uyg'ur muhojirlari Sharq Turkistondagi oilasi va otalari bilan yana didorlasholmadi. Chunki Xitoy hukumatining Sharq Turkistonda madaniyat qirg'inchiligi va irqiy qirg'inchilik olib berib, Uyg'urlarning kimligi, tili va diniy e'tiqodini yo'qotish urinishi davomlashmoqda. Atalar bayrami kuni chet eldagi Uyg'urlar yana bir qatim Xitoy hukumatiga dadillarimizni qo'yib ba, oilamizdagilar bilan jam bo'layli deb xitob qildi. Uyg'ur harakati bu kunda bir bayonot e'lon qilib, Uyg'urlarning azobini o'rtoqlashdi. Bu tashkilot bayonotida mundaq dedi: Xitoy hukumatining irqiy qirg'inchiligi sababidan millionlagan Uyg'ur oilasi va otalardan ayrildi. Biz azob uqubatlarning bekorga ketmaydiganligini eskartamiz. Xitoyning adolatsiz muomalasiga uchirgan barliq kishilar cho'qim botirlik bilan o'rnidan turishi kerak. Aql farostingizni ishga solib, haqqoniyat yo'lida qalbingizdagi azoblarni so'zlang, e'tiqodingiz bilan ish qiling. Yomonlik qiluvchilardan qo'rqmang. Haqiqat davomli o'tirg'i chiqadi. Haqiqat bizni erkinlikka erishtiradi. O'xshashla, haqiqat zolimlarni davomli ayiblaydi. Biz kuchlik, chunki biz haqiqat ustida. Amerika prezidenti Donald Trump Uyg'ur kishilik huquq siyosati qonunini imzolagandan keyin Xitoy davlat taratqullari birdek harakatga kelib, Amerika hukumati va xalqini qoralash tashviqoti boshladi. Xitoyning markaziy televiziya kanalidan tartib Sharq Turkistondagi yerlik taratqulargacha Amerika va Uyg'ur kishilik huquq qonunini asosiy xabar temasiga aylantirdi. Xitoy hukumati o'quvchilar va diniy zotlarni o'z ichiga olgan har qaysi sohalardagi Uyg'urlarni Xitoyning zulmini oqlashga va inkor qilishga majburladi. Shuning bilan birga ularni Amerika hukumatini, amerikalik siyosiy yo'llarni va Amerika jamiyatini tillashga, qoralashga majburladi. Xitoy doiralari Uyg'ur kishilik huquq qonunining faqat bir varaq qog'oz ekanligini aytgan bo'lsa-mu, lekin ularning Amerikaga qaytirgan inkaslari bu qonunning qanchalik muhim ekanligini yana bir qatim isbotlab berdi. Hindiston qatnash ministri Singe Hindiston televiziya taratqullarining ziyoratini qabul qilganda mundaq dedi: Xitoy armiyasi Hindiston Xitoy chegarasidagi eng yangi to'qinishda kam deganda 40 askardan ayrildi. Hindiston qatnash ministri Singe shanba kuni kechda Hindiston televiziya taratqullarining ziyoratini qabul qilganda mundaq degan: Agar bizning Hindiston tarafdan 20 odam o'lgan bo'lsa, Xitoy tarafdan falokatga uchirganlar oz deganda bizdan birasi ko'p. Singe Hindiston armiyasining bosh qo'mondoni bo'lgan. U mundaq dedi: Xitoy 1962-yildagi Xitoy Hindiston chegara urushini o'z ichiga olgan, urushda qazo qilganlarni azaldan e'tirof qilib boqmadi. Oldingi bir necha hafta Xitoy bilan Hindiston armiyasi o'tirisidagi necha 10 yildan buyongi eng og'ir to'qinish Galvan vodisining talash tortishidagi chegara rayonida yuz berdi. Hindiston tarafining bildirishicha, to'qinishda kam deganda 20 Hindiston askari va qo'mondoni o'lgan bo'lib, 78 yardar yanada davolanmoqda. Xitoyning yer shari vaqt kezdi Xitoy askarlarining talafotga uchirganligini aytgan bo'lsa-mu, ammo tafsili sonliq ma'lumotlarni e'lon qilishni rad qilgan. Yaponiyaning g'arbiy janubidagi Kagoshima viloyatidagi Amami Oshimaning sharqi shimoliga qo'shni bo'lgan suv tavalligida chet el suv osti paraxoti bayqaldi. Yaponiya davlat mudofaa ministrligi e'lon qilgan bayonotga qaraganda, Xitoy dengiz armiyasiga tava deb qaralgan suv osti paraxoti Yaponiya dengiz tavalligiga yaqinlashgan. Ammo davlatning suvlariga daxl-taruz qilmagan. Egilinishcha, bu suv osti paraxoti dengiz ostida ketayotganda radar sistemasiga kirgan va ikki tarafdan 10 kilometr yiroqlikdagi Amami Oshima bilan Takashima orasidagi dengiz rayonidan o'tgan. Bu suv osti paraxoti sharqiy Xitoy dengizini bo'ylab g'arbga qarab yo'lga chiqib, oxirgi qatim Xingzi oraliga yaqin joyda paydo bo'lgan. Yaponiya dengiz okean mudofaa armiyasi qismlari chorlash aeroplani va qo'g'lug'uvchi paraxotni bu rayonga avatgan. Rossiya prezidenti Vladimir Putin asosiy qonunga tuzatish kirgizish ma'qullanganda yana bir qatim prezident saylamiga qatnashish mumkinligini yo'q chiqarmaydiganligini bayon qildi.
Rossiya 1-iyun asosiy qonunga tuzatish kirgizishni umumiy xalq orasida ovozga qo'ydi. Rossiyaning hozirgi asosiy qonuniga asosan Putinning vazifa o'tash muddati 2024-yili to'shdi. U endi saylamga qatnasha olmaydi. Lekin asosiy qonunga tuzatish kirgizish ma'qullansa, Putinning vazifa o'tash muddati 2024-yili to'shgandan keyin ilgirki vazifa o'tagan muddati yo'q qilinadi. Hamda prezident saylamiga yana qatnasha oladi va 2036-yilgacha huquq tuta oladi. Kreml sarayi va uning qo'llovchilari parlament huquqini kuchaytirish uchun asos qonun islohoti zarur deb qaraydi. O'qituvchilar bo'lsa Kreml sarayining nishonini asos qonun siyosiy o'zgarishi deb atadi.